Bugün onam ne tug'ilgan kuni Ona canım ne tug'ilgan kuni Meni dunyoga keltirgan aziz Mehribonim ne tug'ilgan kuni Oilamizning Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Charxonga Qo'shchinor mahallasiga tashrif buyurganmiz. Qo'shchinor ko'chasiga bu yerda Klara onamizni 61 yoshlari tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlar bilan tabriklaymiz. Qolaversa turmush o'rtoqlari Mirzo amakimizga ham ajoyib sovg'alar bor. Barcha sovg'alar Rossiyadan o'g'illari Jasurjon akam, kelinlari Gulnisa opamdan, qizlari Dilara opamdan nomlaridan birgalikda xursand qilamiz. Qilsak bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrdonlar, qadrdonlar barchangizga xayrli kun. Barchangiz mana shu yerda bo'lgan faizli xonadonda, faizli daryoqda ko'rib turganimizdan, video ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Albatta, hurmat, hurmat va ehtiromlar darvozamizga bugungi kechamizning haqiqiy sababchilari bo'lgan Klara onamizni qo'yaversam, Mirzo akamlarni taklif qilardim. Qo'llar boshimizda bitta gulduraz, qarsaklar sadosi albatta. Assalomu alaykum, Klara ota valyuta yo'lda qolay bo'lsa. Tug'ilgan kunlar, 61 bahorlarni qarshi olibsiz bugun. Aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun sizga olislardan, bir-biridan mehribon fazilalaringiz, bir-biridan ajoyib sovg'alar tayyorlab qo'ydilarki, xonadonimizda katta shodiyona, katta bayram. Bizlarni oilamizning farishtasi, sarishtasi, bizlarni mehribonimiz, ham jannat makonimiz, biz uchun Tunlarda bedor o'tkazgan biz uchun tunlari allani aytgan onajonimiz bugun tavallud yo'llari tug'ilgan kunlari xohladiki onajonimizga eng chiroyli guldastalarni olib borsangiz xohladiki onajonim mana shu guldastalar kabi chiroyli bo'lib yursalardim aynan siz uchun olislardan Jasurjon akam keldingiz Gulnisa opamdan qurayotsin qizingiz Dildora opamdan nomlaridan ajoyib bo'lgan guldastalar guldurasi tasvirlar bilan birgalikda albatta Qancha bo'ldi? Jasurjon akamdan, Gulnisa opamdan, sizlar harakat qildilar, Dildora opamdan. Onajonimizni xursand qilsak, oilamizning farishtasi, sarishtasi, bizlarning mehmonimiz, bizlarning jannat makonimiz. Xohladiki, uzoq umr ko'rsinlar. Kecha va Jasurjon akamga gaplashsam, xonadonimizga tashrif buyursangizlar, onajonimga birinchi galda kirgan zahotingiz, onajon o'g'lingiz sizni juda sog'inibdi deb aytdingizlar. Shu bilan bir qatorda onajon o'g'lingiz sizni jonlardan ortiq yaxshi ko'rar ekanlar deb aytib qo'ydilar. Xohladimki onajonim uzoq umr ko'rsinlar, hayotda dard ko'rmasinlar, har doim sog'u salomat bo'lib yursinlar bizlar. Qolaversa keldingiz Gulnisa opa bilan gaplashganda bizlarni onajonimiz, mana ikkinchi onam dedilarki, o'zimni onamdan qanchalik yaxshi ko'rsam, qaynonamni ham shu darajada yaxshi ko'raman, zarracha kam yaxshi ko'rmayman. Qo'xda ziyot yaxshi ko'rsam ko'ramanki, lekin kam yaxshi ko'rmayman. Qo'xladimki, har doim sog'u salomat bo'lsinlar. Farzandlarimizni katta qilyaptilar. O'zimiz olisdanda. Bizlar juda hurmat qilishimizni, boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilishimizni albatta yetkazib qo'yinglar. Qolaversa albatta, men xumo qizingiz bilan gaplashgandim. Dildor opamdan rosa tayyorgarlik ko'rdilarki. Onajonimga yuqoriga tashrif bersangiz, onajonimni, dadajonimni, jonimdan ortiq yaxshi ko'rsam aytingizlar. Hayotda shunaqa kunlar bo'ldi, faqatgina ota-onam menga ta'zim etdilar. Boshqa hech kim. Hattoki Fatima Zuhra qizlarim bor edilar. Qiynalardim. Yoshimdan qiynalardim. Ikki qo'limda ikki beshikni tebratardim. Kunlari onajonim, onajonim keladilar yonimga. Bitta beshikni qo'limdan olib tebratib, yordam beradilar. O'zimni beshiklarimni tebratgan onajonim, farzandlarimni beshikni tebratganlar. Buni qanchalik azob chekishimni o'zim bilardim, Xudo biladi. Ikki beshikni o'rtasida turib, onamga duo qilganmanki, onam o'lmasinlar. 100 yoshlardan 120 yoshlarda ko'rsinlar, xasta bo'lmasinlar. Shu vaqtgacha faqat xizmatlarda bo'lay. Onajonimga xizmat qilib qarzimni uzib olay. Bu mehribon insonga, bu farishta risoli insonga butun dunyo sog'lig'ini olib berishga qodirman. Lekin bir kechalik bedor o'tkazgan tunlarni qarzimni uzolmayman.
Bunlar bizga allalar aytgan. Biz qolib farzandlarimizga allalar aytgan onajonimizni qanchalik ulug'lasak ham baribir kamlik qiladi. Xohladimki, onajonimga shirinliklar olib borsangiz, hayotlari shirin bo'lsin, totli bo'lsin. Aynan siz uchun ajoyib bo'lgan tortlar olib kelganmiz. Mavzuda turgan shamlarni yoqib beraman. Endi birgalikda faqatgina yaxshi tilaklar, ezgu niyatlar qilasiz. Hattoki tortlar ustiga ham otam davlatim, onam jannatim yozuvlari bor. Endi birgalikda yaxshi tilaklar qilasiz. Xudo xohlasa, kelgusi yil mana shu damlargacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadigan bo'lsa, qolgan mehmonlar, mezbonlardan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarshilaymiz. Marhamat. Albatta, hali bu hammasi emas, Sakvara opa, Mirza aka, hali bu hammasi emas, olislar, mehribon qizingiz, o'g'lingiz, kelningiz sizlar uchun yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, biz uchun eng aziz insonlarimizni bugun xursandchilik, shukrona kunlari topa olsangiz dedilarki, dunyoning eng aziz sovg'asini olib boring dedilar. Aynan sizlar uchun dunyodagi eng aziz kitoblarimizdan biri bo'lgan buyuk Alloh taoloning kalomlari tushirilgan insonning iymonini yanada mustahkam qilib, xonadonga fayzu barakot keltirib, insonni yomonlikdan qaytarib, yaxshiga yo'llaydigan albatta Qur'oni Karim joy namoz tasbihlar olib kelganmiz. Gulduroz qasrlar bilan qabul qilib olasiz. Rahmat. Birgalikda rahmat, rahmat, albatta hali bu hammasi emas, qolaversa qo'shaloq bayramlar ekan. Janona oyna shu yerga taklif qilsa bo'ladimi? Janona, rahmat, yonlarga kelib oling. Qo'shaloq bayramlar ekan. Janona oyna sizga amajonlaringiz nomlaridan ajoyib bo'lgan sovg'amiz bor. Marhamat, Janona oyna ajoyib sovg'alarimni keltirsangiz, Gulduroz stansiyalar bilan qabul qilib olasiz. Bu portal valyuta yo'lidan tug'ilgan kunlar qo'shaloq bayramlar bo'lay bo'lsin. Janona, xudo xohlasa, kelajakda ota-onangizga, katta onajoningizga, bobojoningizga xizmat qilishdan charchamang. Ulardan duolarni olib, unib o'sishingizga tilakdoshmiz. Kelajakda nimaki yaxshi tilaklaringiz bor, barcha-barchasini amalga oshirishga tilakdoshmiz. Keling, mana bir nechta mikrofonni Janonaga bersangiz, bizga nima aytib berasiz? To'rt qator she'r va bilan tabriklayman. Iloyim baxtimizga sog' omon bo'lib yursinlar. Sizlar baxtimizni ko'rib yursinlar. Rahmat, o'ta gulduroz qasaylar bo'lsa mazda. Rahmat, rahmat, yaxshilar, jonlar sog' salomat bo'ling, marhamat. Biz aka sizdan ham olisdagi farzandlarga ikki og'iz yaxshilar bo'lsa eshitardik. Avvalom kelganlaring uchun katta rahmat. Men shu umriddoshim yuzlarga kirsin, nima niyat qilganmsa niyatlarga erishsin, hamisha mana shunday o'yin kuni xursandchiliklarda yursin, uzoqdagi farzandlarim ham sog' salomat bo'lib bizni panohimizda yaxshi yashab, yaxshi ishlab bola chaqasini huzurini ko'rishini istayman. Nimaki niyat qilganmsa niyatlariga yetsin. Avvalom bor, yana sizlarga katta rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Bitta gulduroz qancha chaqirib qoling. Rahmat, salomat bo'ling. Yana bir bor tavallutda yerda oltmish kun bahorlar sizga muborak bo'lsa, shukrona kunlaringiz muborak bo'lsa, albatta hali bu hammasi emas. Olislardan Jasurjon aka, mana Dildora opa siz uchun yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, xotinlarimizga tashrif buyursangiz, tashrif buyursangiz, shu sovg'amizni onajonimizga shaxsan o'zlariga berib qo'ysangiz va onajonga shunday sovg'aki buni qo'lingizga topshirolmayman. Bu olisdagi farzandlaringizga qalb izhorlari, dil izhorlari, aynan siz uchun to'rt qator yuragidagi nomalari aynan siz uchun mayli desangiz o'qib yetkazib qo'yaman albatta. Onajonim kelib boshlabdi. Kechira o'zbekiz, kechiring ona. Endi uzoqlarga otilgan o'g'man. Xo'rlab yotgandir men yotgan xona. Afsus, afsus bugun u yerda yo'qman. Mana, mana o'zga elning tuproqlarida yurtman tashvishdan tovona ezib. Bilaman, bilaman sog'inch,
Qasım çirkesi yürü baxdı. Mən bunu yürəkdə tırılmaq sezər. Qarnı toq, üstü bud xəbatı olmaysan. Ləkin yürək yerlər, kumgildə tıqo. Ona can, ona can soğundum. Soğundum ona. Bağda yizgə oturgen, kirləyətdi bu qoy. Bıraq yürlər yıraq, oramız oğlas. Soğunçlar soçlara bud gül oqardı. Aytgan allalaringiz, isimdə xanoz. Uşa bolaligim qayga yo'qoldi. Bugun yuragim dardlarga to'ldi. Qalbim yig'ladi, ko'nglim yig'ladi. Onajon oblasda qadringiz bilindi. Kechirib olsangiz, kechiring ona deb mana shunday joy bo'lmasa tilladi. Oilasidagi musofir farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Qo'llar bosh bo'lsa albatta bitta olqish qo'yamiz. Bu bilan stansiyalarga kirganingizda yana bir bor tavallud ayyomi, tug'ilgan kunlar, shodiyonalar, bayramlar bo'lib bo'lsa. Onajon kelayman birinchi galda mikrofonni sizga beraman. O'zlari Rossiyada turib onamizni xursand qilamiz deb o'ylagan. Oilasidagi mehribon o'g'lingizga, sizni sog'inib turgan qizingizga, sizni hurmat qilib turgan keliningizga o'ylaymanki, sizda ham ikki og'iz yaxshi tilaklar bo'lsa, bajonlar sizdan eshitadigan rahmat. Avvalam o'g'lim bilan kelinim ko'sha qarisin. Bolalarining rohatini rohatlanib turish nasib qilsin. Nevara, chevara, evaralar girdobida mana shunday hurmatga sazovor bo'lib, sog'-salomat bo'lib yursinlar. Qizim Iloyim mana bolalarining ko'zlarini ko'rib, u ham nima niyat qilgan bo'lsa, hamma niyati orzu havaslariga erishib kelsin, yuzi yorug' bo'lsin, o'zimiz yurtimizga kelib sog'-salomat bo'lib baxtli bo'lsin. Ikkalasi ham, o'g'lim ham, qizim ham, kelin ham sog'-salomat bo'lsin. Rahmat sizlarga. Rahmat, olqishlar qo'yamiz. Rahmat. Albatta endi shunday chiroyli bayram odamlarni davom ettiraylik. Xonadon sohib-sohibalari albatta qarshi bo'lishmasa, yaxshi qo'shiq qo'yaylik, o'yin kiruv bilan davom ettiraylik. Zero bayram bayramday bo'lsa. Marhamat, yuragi o'tiborlarni barchani davr markaziga chorlab qolamiz. Yandagi navbat chiroyli qo'shiq shu bilan bir qadarda chiroyli raqslarga birgalikda. Yandagi navbat fotosessiya, barchani birgalikda fotosessiyaga taklif qilamiz. Marhamat.